tasarruflar kelyapti. Shuni nimalarga tasarruf qilsak bo'ladi, nimalarga bo'lmaydi? Ha. Juda ko'p o'ylanib qolyapti shu masalasida. Ha, ko'p joydan menga savol bo'ldi shu haqida. Zakot islom rukunlarini biri, moliyaviy farz. Zakot mablag'larini umumiy manfaatlarga sarflab bo'lmaydi. Umumiy manfaat. Masalan, bitta katta yer sotib olib, umumiy xayriyaga, masalan, uy qurib yoki katta bir qo'yni so'yib, sigirni so'yib, osh qilib odamlarga yedirib olishlik umumiy manfaatlarga sarflab bo'lmaydi. Yo'l qurilishi, masjid qurilishi bularga sarflab bo'lmaydi. Zakotni farzlaridan bittasi tamlik. Tamlik degani bir kishiga mulk qilib berish. Mulkni ta'rifi bor. Mulk nima? Masalan, bu mening mulkim. Masalan, bir narsa mening mulkim bu. Bu mulk meniki bo'lgandan keyin bu mulkni xohlasam sotaman, ixtiyormandi. Xohlasam hadiya qilaman, xohlasam ehson qarz boshqasiga berib olaman. Mana shu tasarruf huquqi menda bo'lgani uchun bu mulk meniki bo'ladi. Tamlik haqqi menda bo'ladi. Endi zakotda mana shu huquqni berayotgan odamga sobit qilib berish kerak. Zakot berayotgan odam, mana sizga mablag'ni beryapman. Bunda yuqorida sanagan mulk rukunlarining hammasi sobit bo'lishi kerak. Olasiz, xohlaganingizni ishlatish deyish kerak. Shuning uchun bir odamda haqqingiz bor. U sizdan qarz. Uni oldiga kelib, haligi qarz bor edi-yu, ha, o'sha qarz zakotga rachot desa bo'lmaydi. Nima uchun desa, haligi tamlik yo'q bo'ldi. Siz zakotingizni o'zingiz xohlagan yo'lga uni yo'naltiryapsiz. Joiz emas bu. Siz nima qilasiz? Zakotni qo'liga berasiz. Keyin bir majlisni o'zgartirgandan keyin unga qarab qarzingiz bor, ber deyishingiz kerak. Zakotga aralashtirmaslik kerak. U yo'q, hozir meni imkoniyatim yo'q desa haqqi bo'lish kerak. Bu pulni men balonjaga ishlataman deyishga haqqi bo'lish kerak. Mana shu qoidasi. Shu qoidani o'zingizga zavobit qilib olasiz, ya'ni umumiy protokol qilib olasiz. Zakot pullari sizga ishonib, shuncha xayriyaga omonatdor odamlar bular deb yuzlanayotgan odamlarga zakotni alohida hisobini yuritasiz. Uni yig'ib, masalan, yetim oilalarda uy qilib beryapsiz, joy qilib beryapsiz, oziq-ovqat beryapsiz, bu alohida xayriyadan. Endi bir oilaga o'g'li o'qimoqchi yoki pul kerak bo'lyapti oilasini o'ziga ham, sizga zakot deb tarqatib bersangiz bo'ladi. Zakotga muhtoj oilalarga qo'liga mulk qilib tarqatib berish to'g'ri bo'ladi.